Assalomu alaykum hammaga. Tojikiston Respublikasi Xo'jand viloyatiga taroz olib keldik. Mana hozir, xudo xohlasa, navbatga yuklab beramiz. Uylarga olib ketishyapti. Mana Tojikiston nomerlar. Tojikiston nomer. Aka, Xo'jand viloyati bo'ladimi bu? Viloyatda bo'ladi. Xo'jand- Mana shahri, mana shu yerda. Xo'jand shahri shu. Ha. Ha. Hozir bu yerda ham shaharga kiradi shunda. Nima bor-ku? Turgan o'shani nari tarafida. Ha. Mana O'rta Osiyo bo'yicha tarozi xizmatlari bo'lsa, har qanday tarozlarda yetkazib beramiz. Bu tarozimiz mol tarozi, 2 tonnalik bo'ladi. Запчастlar Turkiyaniki. O'zbekistonda har qanday joyga yetkazib beramiz. Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, hamma respublikaga chiqarib beramiz. Ko'mir tarozi, mol tarozi, qo'y tarozi, moshina tarozi, hammasini chiqarib beramiz. Kimgadir ma'lumotimiz qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishlari mumkin.